Shu video shart bir mayli o'ynaymiz. Salomlashganim yo'qki. Salom do'stlar, bugun sizlar bilan men Tarjima o'zi. Bugungi videoda biz Level Devil o'ynaymiz. Bu Level Devil juda ajoyib o'yin. Bunga qiyin asabni buzadigan o'yinlar bo'yicha birinchi o'rin bo'ladi. Agar Level Devilni o'ynashni istasangiz Level Devil deb yozing, chiqib keladi. Hozir men Level Devilni o'tyapman. Ko'p degani. Tugma bos. Nima bo'lib qoldim? Bu yerda chiqib ket, Chiqib ket. Ha, mana. Bularni barchasi qilishga 150 ta o'lim ketdi. Men beg'lar yutganman, lekin beg'ni hali ochmaganman. Shuning uchun mana buni o'ynab turamiz har ketdi. Mana birdan paydo bo'ladi. Mana tugma bosmanglar, teskari bo'lar. Mayli, qiziqishga bosamiz. Mana ko'rdinglarmi? Shuning uchun bu tugma bosilmaydi. Ay, kim mana shu yoqqa kelgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lsa. Axir bizning maqsadimiz, eng katta maqsadimiz 200 ta obunachi. Hozir, hozir, hozir sakrab-sakrab ketamiz. Koptok. Voy, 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 voy. Telefon titrab ketibdi, tirtirab. Voy, tugadi, bo'lsa hozir o'tib. Voy, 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 voy. He, sakrash qobiliyati bor menga. Piu bosamiz, endi qochamiz. Men aytdim bu o'yin qiyin deb. Maybelline New York. Более полумиллиона пользователей оценили на 5 из 5. Bu videoni olayotganim juma kuni. Mana bular olay.